Harillab o'l molga o'xshab. Tur o'rningdan, Tursunboy. Kim? Telefon gapiryapti. Ha, gapiramanda. Turmas ekansan, unga будильник ka qo'yasanmi odam jinni qilib? Mana nima, mana? Nima tiqib qo'ygansan orqamga? Ha, bu зарядчик telefon, jonim. Sani ham orqangga bitta narsa tiqib qo'yay, ertalabgacha uxla, qanday bo'lar ekan? Ha, bo'pti, xafa bo'lma, qurbaqachaga qo'yaman sani. Qurbaqachaga o'zing qurbaqachangni qo'y. Ha, batareykani ishirib yubording qurbaqachada. Mana nima orqamdagi? Nima tiqib qo'ygansan? Ha, bu avtoritet telefon, jonim. Ha, qachon ishlatasan bu dollarni onasini emsi? Bir yildan beri orqamda turib terlab ketdim. Mana nima rezinkasi? Pulni rezinkasi. Boshqa joyingga taqasan rezinkani, tushundingmi? Manga rezinka taqma, belim og'rib ketdi. Men seni ayangga aytaman. E, nimani? Tualetda qanaqa videolar ko'ryapsan, a? Скрытый papkalarga nima videolar yashirgansan? Qizlarning nomerini nima deb saqlab qilgan? Hammasini aytaman ayangga. G'irt козёл telefon ekansan-ku, ha? Козёл manman. Menga unaqa козёл telefon kerak emas. Men yangi telefon oldim, между прочим. Qara. Honor 400 Lite degan telefon ko'ryapsanmi? Bu trendda yuribdi hozir. Nimasi trendda buni? Buni qara. AI.